Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlarga bir kunlik namoz vaqtlarini e'tiboringizga havola qilamiz. Diqqat bilan ko'rishingizni tavsiya qilaman. Namoz vaqtlari O'zbekiston musulmonlar idorasi tomonidan tasdiqlangan taqvim hamda Islomuz ilovasi asosida tuzilgan. Ushbu jadvalda bir kunlik namoz vaqtlari keltirilgan. Jadvalda barcha viloyatlar uchun namoz vaqtlari keltirilgan. Eslatma sifatida aytib o'tamizki, kanalga har kuni barcha viloyatlar uchun quyidagi namoz vaqtlarini kechqurun soat 11:00 dan 12:00 gacha bo'lgan vaqt oralig'ida yuklaymiz. Quyidagi namoz vaqtlarini o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni hamda kanalga obuna bo'lishni unutmang. Agarda videomizni boshqalar ham ko'rishni istasangiz hamda savobga sherik bo'lishni xohlasangiz, videoga like bosib qo'yishni unutmang. Sog' bo'ling.